Assalomu alaykum. Hyundai Grandeur HG avtomobilimiz 2016-yil, atigi 126 ming kilometr yurgan, yoqilg'i benzin, 2.4 объем. Mashinamiz ballonlari yaxshi holatda. Benzin, 2.4 объем, narxi 6 million 600 ming won. Grandeur HG qidirib yurgan akalarimizga video tashlab qo'yamiz. Orqa ballonlari ham yaxshi holatda. 2.4 benzin, kilometr kam, kuzov toza, краска tegmagan. 2016 yil, shuning uchun mashinamiz qimmat. Eshik bekor ekan, kelib ko'raverasizlar. Сиденье lari to'ralasi isitadi, black boxi, IPSlari bor, люк yo'q, monitor, start stop, сиденье электронный, sport, komfort, eco rejimlari mavjud. Eshik qulfli uchun ko'rsatolmayapman, kelib test drive qilib bemalol ko'raverasizlar. Ideal holatdagi Grandeur HG.